ابن عباس رضي الله عنه يتدلر كي نبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل رضي الله عنه هنا. يمن يلقاه جنات كان وقت وسيات قلب إتلركي إنك ستأتي قوما من أهل الكتاب سز ahli kitobdan bo'lgan qavmlarni oldiga huzurlariga ketyapsizla ilaha illaloh muhammadu rasululloh ularni oldiga borsangiz la ilaha illalloh muhammadu rasululloh kalimasiga guvohlik berishlikka da'vat qiling dedilarshu narsani sizdan qabul qilib itoat qilishadigan bo'lsa ularga xabar beringki albatta alloh subhanahu va taolo ularga bir kecha kunduzda besh vaqt namozni farz qilgan ekanligini xabarni bering dedilar va agar uiyam itoat qilib qabul qilib amalda bo'lishadigan bo'lsa ularga xabar beringki alloh subhanava taolo ularni mol mulklarida boylaridan olinib kambag'allariga qaytariladigan sadaqa farz qilgan ekanligini xabar bering dedilar shui agar ularha, ular yana shunga itoat qilib qabul qilishadigan bo'lsaularni mol mulklarini ichidagi qimmatbaho e'tiborli mulkdan saqlaningva shuningdek zulm ko'rgan odamni da'vatidan duosidan sizga qarshi yomon qiladigan duosidan saqlaning sababi u zulm ko'rgan mazlum odamning duosi bilan ollohni orasida hech qanday hijob to'siq yo'qdir dedilar bu hadis nabiy sollallohu alayhi vasallamni hadislarini ichidagi eng ulug' hadislardan biri bolib hisoblanadi riloh aytganlaridek islam. bu juda ulug' hadislardan bo'lib islomni ustunlarini ko'pini o'z ichiga olgan hadislardan bo'lib hisoblanadi degan so'zni aytganlar bu hadisda kelajakda aytiladigandek ulug' bir e'tiborli foydalar bor shularni eng birinchisi nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shu ummatga umumiy payg'ambar ekanliklarini amalda ko'rsatgan ekanliklari nabiy sallallohu alayhi vasallam yamanga muaz roziyallohu anhuni jo'natganlar yamanga jo'natgan yillarida olimlarni orasida xilof bo'lgan imom buxoriy rahimlloh bob keltirganlar sahihlarida aytadilarki basi ba abi musa va muaz qabl nabi sallallohu alayhi va sallamning abu musa va muaz roziyallohu anhuni hajatul vadodan oldin yamanga jo'natgan ekanliklari haqidagi bob dedilar demak bu nabi sallallohu alayhi va sallam hayot vaqtlarida nabi sallallohu alayhi va sallam o'zlari tomonidan jo'natilib Nəbi <Nabiyyat> sallallahu alayhi və sallamın özlərinin vəsiyyəti ilə buğanın iş ekanlığına ümumi tərif olaraq. Bu bəqədə. birincidən, ikincidən Nəbi sallallahu alayhi və sallam hər kəmni göndətməgənlər, balki Muaz kəbə və Abu Musa kəbə və şunink Ali rəziyallahu anhum cəmiən, məna şunday ilim iqəsi olan fuqaha sahabələrin göndərtişkən. دعوات بابدأ ده علم اورگتشلیک بابه ده هر هم بو نرسه في پیشوالیت خلشلیک گه الله سبحانه وتعالى الله وزه كل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن يتبعني ولرجيتين يا محمد عليه الصلاة والسلام هذه سبيلي مو من تورجون الله تعالى أدعو إلى الله على بصيرة من منشيو ilm bilan ma'rifat bilan basira degani shu chuqur ilm bilan man allohga chaqiraman demak davat qilishlik odamlarga ilm o'rgatishlik shariat etishlik asosiy ilmga qurilgan bo'lishlik kerak johil odam da'vat qilishlikdan ehtiyot bo'lishlik kerak bo'ladi yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarib qo'yishlik eslatib qo'yishlik bobu boshqa ayol o'zini uyidagi bolalariga o'rgatadi er kishi o'zini ayoliga bola chaqasiga o'rgatadi birodar birodarga ba'zi bir eslatish Brother kerak narsalarni eslatib qo'yishligi mumkin bu masala boshqa ammo peshvolik qilib odamlarga der o'rgatib to'g'ri noto'g'ri narsani bayon qilib berishlik bu ahli ilmni ishi uali ilm bo'lishligi uchun to'g'ri sahih ilmda talab qilishlikni orqasidan tahsil qilingan ilm bo'lishligi kerak va nabiy sollallohu alayhi vasallam bir johil odamlarni yoki ilmsiz odamlarni hech qachon jo'natmaganlar balki nabiy sallollohu alayhi vasallamni sahobalarini ichidagi yaxshi bilim egalarini jo'natganlar bu bir masala yana bir masala nabiy sallallohu alayhi vasallam kelajakda aytiladigandek nabiy sallallohu alayhi vasallam muoz roziyallohu anhuni bitta o'zlari va Mu abu musoni qo'shib jo'natganlar bir safarda <coughs> ana shu muoz roziyallohu anhu borganlarida ana shu qavmga e'tiqodni ham o'rgatganlar va amalni ham o'rgatganlar e'tiqodni ham o'rgatganlar va amalni ham o'rgatganlar va ba'zi bir bidat egalari aytadiki hadis ahad hadislar yolg'iz yo'llardan yoki kam yo'llardan kelgan hadislar e'tiqodda qabul qilinmaydi degan safsatani aytishadi aabiy sollallohu alayhi vasallam hayotlaridagi sahobalarni jo'natgan vaqtlaridagi holatga qaraydigan bo'lsak o'zgacha hisalam bitta ikkita sahobalarni jo'natganlar shuningdek iroqilga jo'natganlar kisroga jo'natganlar qaysarga jo'natganlar va hokazo sahobalarni e bir nechalarini alohida jo'natganlari bo'lgan shuning uchun aqida bo'ladimi amal bo'ladimi bir necha yo'ldan kelishligi kifoya hatto bir yo'ldan kelsa ham kifoya alhamdulillah undan keyingi masala nabiy sollallohu alayhi vasallam vassallam ahli kitobdan bo'lgan qavmga borasiz davat qilib deb eslatdilar bu dalolat qiladi nabiy sallallohu alayhi vasallam vasiyatlarida kelib borib turgan ya'ni kelajakda yo'liqadigan qavmni kim ekanligini bilib qo'yishliklarini esga solib turibdilar sababi ahli kitob ularda ilm bor ularga kitob tushgan ularda har xil e, masalalarni dalillari hujjatlari bo'lishligi yani mumkin ana shunga e'tibor berishlik ana shuunga tayyorgarlik bo'lishligini eslatdilar kitob shuning uchun har bitta bir qavmga borib da'vat qiladigan odam ana shu qavmni holatlarini o'rganishlik kerak ularga islom yetib borgan yoki bormaganligi yetib bormagan bo'lsa bir uslub bilan yetib borgan bo'lsa ularga yetib borgan islomni ahvoli qalay nima tushunishadi ular islom deganda mana shu narsalardan ma'lumoti bo'lishlik kerak yoki ularga ularda qanday bir bidatlar tanalgan jahmidlarni bid'atimi yoki <laughs> so'plarni bidatlarimi yoki <laughs> hovorijlarni <laughs> bidatlarimi yoki <laughs> hijbiy jamoatlarni bidatlari taralganmi shulardan ma'lumotli bo'lishlik kerak hattoki ularga qaysini haq qaysini nohaq ekanligini dalil bilan bayon qilib ularda eytilib turgan ba'zi bir shubhalar <laughs> bo'ladigan bo'lsa ana shu shubhalarni يجبر بيان قبيرة درجة ده علم إيقاظه بوريسلي شنون شنو النبي صلى الله عليه وسلم إنك ستأتي قوما من أهل قوما أهل الكتاب دب إيساد اترك فإن جئتهم فإذا جئتهم فادعوهم إلى أشياء يشهدوا أن لا إله إلا الله أجل أولا ركيلا ديغان بصيز أولا لا إله إلا الله ومحمد الرسول الله الله سبحانه وتعالى نيال غزوز أولوهية حق لك إيقال لك va muhammad alayhi salatu vasallam yolg'iz uz o'zlari ergashlikka haqli bo'lgan Allohning elchisi ekanligiga guvohlik berishlikka chaqiring dedilar demak da'vatni boshi mana shundan bo'lishi kerak hatto ahli kitoblar ahli kitoblarni qanchalari umumiy Allohni tanishadi ya'ni bilishadi agar olloh bil Allohni bilmasa ular e ahli kitob bo'lmaydi ahli kitoblar Allohga ki iymon keltirishadi bilishadi bor deb bilishadi yaratuvchi deb bilishadi lekin allohda allohga boshqa birovni sherik qilishadi shunda ularga la ilaha illalloh aytilmaydimi aytiladi aytib yurgan bo'lsa ham ular arab ellarida bo'lgan nasroniylar ba'zi birodar agar bilsa bilmaganlar bilsinki ular la ilaha illalloh deb aytib yurerishadi hozirgacha olloh deydi ham. ollohni bor deydi yaratuvchi deydi lekin kifoya qilmaydi sababi ular ollohdan boshqasiga ibodat qiladi isoga ibodat qiladi maryamga ibodat qiladi ollohdan boshqasiga qulchilik qiladi ulug'laydi shunga so'yadi shunga nazar qiladi shunga sajda ham qilishlig mumkin hatto yaxshiligini so'raydi yomonlikdan saqlanishlikni so'raydi ba'zi bir musulmonlarga o'xshagan la ilaha illalloh kalimasini aytadi-yu, lekin u kalimani ma'nosi nima u kalimani orqasida nima talab qilinadi Bu narsalarni bilmaydi demak mana shu kalimaga chaqirilishlik kerak la ilaha illalloh allohni yolg'iz o'ziga ibodat qilishlik va muhammad rasululloh muhammad alayhi salatu vassalomni yolg'iz o'zlarigagina ergashlikka chaqirishlik bilan boshlash kerak bo'ladi ba'zi bid'at egalari aytgandek bo'lmasin ba'zi bid'at egalari aytihadiki la ilaha illalloh kalimasiga chaqirsangiz fitna bo'ladi Allohni yolg'iz o'ziga ibodat qilishlikka chaqirsangiz fitna bo'ladi Alloh subhanahu va taolo yaratuvchi rizq beruvchi deb qo'ying bo'ldi kifoya ammo shirk desangiz bidat desangiz odamlarni ranjitib olasiz ular qochib ketadi sizdan subhanalloh siz Allohning diniga atrofingizga odam yig'adigan deputatlarga o'xshagan siyosiy da'vatmi sizniki yoki payg'ambarlarni da'vatimi ollohni kim ekanligini tanishtiradigan va muhammad alayhissalotu vassalomni kim ekanligini tanishtiradigan haq da'vatmi sizniki yoki atrofingizga odamlar yig'ishlik uchungina aytilib turgan da'vatmi qaysi biri sizni da'vatingiz agar payg'ambar alayhissalotu vassalomni haq da'vati bo'ladigan bo'lsa Allah, damlana, uzuh, bandalar, alışlik, fırkalar, musiz, odamlar atrofiga yig'ilishlik yoki yig'ilmaslikni g'am qilishlik kerak emas qabul qilsa alhamdulillah odamlar qabul qilmasa allohu akbar olloh odamlarni hidoyatini o'zigina egasi bandalar to'g'ri sabab olishlikka harakat qiladi shuning uchun ba'zi bir jamoatlar firqalarga keladigan bo'lsangiz odamlarga la ilaha illalloh kalimasini to'g'ri tushuntirmaydi allohni yolg'iz o'ziga ibodat qilishlik ekanligi kerakligi va shirk harom ekanligi va amalni bekor qilishligi va ayniqsa mana shu shaxslar mana shu jamoatlar mana shu odamlar qabrlarni atrofida va daraxtlar va suvlar va buloqlarni atrofida qilib turgan ishlari aniq shirk ekanligini bayon qiladigan darajada yetkazmaydi nima uchun odamlar yoqtirmaydi ranjishadi va tashlab ketishadi quloq solishmaydi va hokazo ular agar allohdan boshqasiga shirk keltirsa siz unga namoz o'rgatsangiz o'qigan namozini nima foydasi bor ota onasiga yaxshilik qilishlikni o'rgatasiz sadaqa qilishni o'rgatasiz qo'shniga qo yaxshilik qilishni o'rgatasiz bunaqa narsalarni o'rgangandan nima foydasi bor agar u allohga yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan bo'lmasa shuning uchun ham nabiy salallohu alayhi vasallam vasallamroziau anhuga mana shu vasiyatni qildilar aytdilarki eng birinchi bo'lib ularga mana shu narsani yetkazing eslating o'rgating keyin undan keyin agar qabul qilishadigan bo'lsa itoat qilib qabul qilishadigan bo'lsa unda keyingi darajaga ko'chasiz nima u alloh subhanahu va taolo bir kunda har bitta mo'minga farz qilgan besh vaqt namoz bor ekanligini xabar berdi mana bu o'rinda olimlar aytgandek da'vat bobida o'rgatishlik ta'lim bobida eng muhimroq bo'lgan narsa bilan boshlab undan keyingi muhim bo'lgan darajasiga ko'chishlik bor la ilaha illalloh kalimasi to'g'ri e'tiqodsiz namozni foydasi yo'q lekin la ilaha illalloh kalimasini aytib e'tiqod to'g'ri bo'lgandan keyin alhamdulillah undan keyin unga namoz o'qilishligi kerak bo'ladi namoz o'rgatiladi alhamdulillah unga namoz o'rgatiladi 5 vaqt namoz farz katta bo'lsin kichik bo'lsin er kishi bo'lsin ayol kishi bo'lsin kasali bo'lsin sog'i bo'lsin boyi bo'lsin kambag'ali bo'lsin farqi yo'q 5 vaqt namoz bir kunda alhamdulillah bu namozlar 50 vaqt namoz lekin Allohning mehribonligi bilan bu namozlar 5 vaqt namozga yu lekin ellik vaqt namozi ajrini alloh o'zini fazli karami bilan berdi buni yam agar sizdan itoat qilib qabul qilishadigan bo'lsa ularga alloh subhanahu va taolo mol mulklariga sadaqa farz qilgan ekanliklarini xabar bering u farz bo'lgan zakotni aytyapti zakot u boylardan olinib kambag'allarga qaytariladi alloh subhanava taolo o'tgan darsda aytganimizdek ko'p narsani berib oz narsani farz qilgan va ana shu ko'p narsa berilib oz narsani qilingan farzi boyga ziyon bo'lmaydi lekin kambag'al yaxshi foydalanadiu shuning uchun boylardan olinib kambag'allarga tarqatiladi asli boylarni mulklari o'zini atrofidagi odamlarga berilgani yaxshi qo'ni qo'shnilari kambag'allar o'tgan darsda kimlarga berilishlik sakkiz xl khil, xildagi odamlarga berilishlik kerakligini aytib o'tganmiz boylardan olib ana shu joyi boylari ana shu joyi kambag'allariga qaytarilishlig kerak mana shu joyda xilof keladi boshqa mamlakatga ko'chirsa bo'ladimi masalan qo'shni mamlakat musulmon musulmonlar bor shu mamlakatga ko'chirsa bo'ladimi deganda olimlar orasida xilof bor to'g'rirog'i vallohu alam agar hojat bo'ladigan bo'lsa shar'iy sabab bo'ladigan bo'lsa bo'ladi ya'ni ana shu shaharda o'zini qarindoshi bor shunga bergisi keladi akasi bor ukasi bor qaram muhtoj shularga bergisi keladi yoki qo'shni mamlakatda musulmonlarda biror bir e, katta qiyinchilik tushib qolgan suv toshqin bo'lgan ochlik kasallik bo'lgan va ular mana shu narsaga juda ham muhtoj juda ham muhtoj o'zini e, diyoridagi odamlar ancha to'qroq mana shu hojat bilan bo'ladigan bo'lsa boshqa mamlakatga musulmonlarga yetkazishlik uchun o'zini diyoridan boshqa bir diyorga chiqarib bersa inshaalloh uni qarshilik e, joyi yo'q ollohu alam -e bu masalada tepada aytganimizdek ozgina xilof bor nabiy sollallohu alayhi vasallam aylar agar buni ham sizdan qabul qilishadigan bo'lsa va va qaraim ularni mol mulklarini ichidagi eng hurmatli baholigidan saqlaning ya'ni zakot olasiz ana shu musulmonlarni qo'llarida zakot beruvchi boylarni qo'llaridagi eng yaxshi mol masalan qo'ydan yoki sigirdan yoki tuyadan zakot oladi ichidagi eng semizi yoki yaxshilab boqilgani yoki ya bo'g'ozi yaqinda tug'adiganlari bo'lib o'zi o'sha mol mulk egasiga juda qimmatli e'tiborli bo'lgan narsa bolish mumkin shu narsani olib qo'yishlik yaxshi emas sababi mulk egasini ko'zi boylanib turadi shunga umid qilib qolgan yaxshi ko'radi <laughs> o'sha narsani ichidan o'shanaqa bir <laughs> baholigini yaxshisini tanlab olib ketishlik kerak emas. va shuningdek eng ya'ni ozg'ini eng pasini emas o'rtacha boyga ham ziyon <laughs> bo'lmasin kambag'alga ham ziyon <laughs> bo'lmasin ikki tarafga ham ziyon bo'lmasligi kerak Wa mana shu mol mulklarni egasiga yoqadigandan olib ana shu boyga ziyon qilishlik harom shuning uchun vattaqi mazlum zulm ko'rgan odamni duosidan saqlaning dedilar Alloh subhanahu va taolo aytadiki ya inni harramtu ala nafsi وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. .Mm تظالموا. <applause> <applause> <Ey> <وعلا> <taru> <taru> اي باندالارم من ظلمنا وزم حرام قلدم. وزلرنا ورنجز انا شو زلم حرام قلدم. بربري لارجه زلم كميل نبي صلى الله عليه وسلم يوم بخار رحمه الله قال كان من كانت له مظلمه لاخيه فليتحلل اليوم. kimni mana shu dunyoda bir birodariga qilib qo'ygan zulmi bo'ladigan bo'lsa mana shu dunyoda halollab olsin uni ya'ni kechirim so'rasin haqqini ado qilib oxiratga olib qo'ymasin sababi zulm Nabi sollallohu alayhi vasallam vassalam qiyomatda qorong'ulik bo'ladi qanaqa qorong'ilik sirotdan o'tganda mu'minlarga nur beriladi qilgan yaxshi amaliga yarasha nur bo'ladi yomonligi zulmatga aylantiradi uni va ko'prikdan siratdan o'tayotganda mo'minni agar nurlanadigan amalini nuri bo'lmasa qorong'ulikda bo'ladigan bo'lsa u sirotdan yiqilib to'g'ri jahannamga yiqilishligi mumkin bo'lgan narsa va shuningdek imom Muslim rahimahulloh chiqargan rivoyat qilgan hadislarida nabiy salyhi vaallam so'raydilar muflis Muflis ya'ni mol mulki nima desa bo'ladi kasotga yo'liqqan odamni bilasizlarmi kim shunda nabiy alohalayhi vassallam aytadilarki bu dunyodagi kasodga uchragan odam mol mulki kuygan yongan odam bo'lishi mumkin lekin oxiratda kasodga uchragan odam bir odam namoz bilan zakot bilan va yaxshiliklar bilan keladi lekin mana odamni so'kkan bunisiga ozor bergan qo'li ham tili bilan va hokazo odamlarga zulm qilgan har bittasi uni yaxshiliklardan oladi qiyomatda oladi hatto yaxshiliklari qolmaydi boyiga odamni Tog'dagi yaxshiliklardan kelgan bo'lsa ham Yaxshiliklarini hammasini oladi odamlar yaxshiliklari tamom bo'ldimi to'lashga imkoni bo'lmaydimi odamlarni yomonligidan olib boyga yaxshilik bilan kelgan odamning ustiga yuklanadi hisob to'g'ri bo'lishligi uchun shu bilan jahannamga tashlanadi va yana bir e'tiborli joyiki nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarkiolloh bilan uni duosini orasida hijob yo'q to'siq yo'q zulm ko'rgan odamni sizga qarshi duo qilib qo'yishlikdan saqlaning sababi banda bilan ana shu zulm ko'rgan banda bilan ollohni orasida hijob yo'q to'siq yo'q alloh subhanaava taolo qabul qiladi shuning uchun alloh subhanahu va taolo har bir bandani bir biriga haqsiz zulm qilishlikni qaytargan qaytargansizlarni bir biringlarga qoninglar molinglar obro'yinglar hammasi bir biringlarga harom alloh subhanva taolo harom qilgan bu narsani hammasni shuning uchun odamlarni orasida yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarib yurgan odamlar va shuningdek hukumat ishchilari bo'lib amaldorlar olloh subhana va taoloni bandalariga zulm qilishli ollohdan qo'rqishlik kerak bo'ladi sababi uni ertaga hisobi bor